sizlarga noyob kadr yurtboshimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev diyora keldi, diyoraga qo'ng'iroq qildilar. Har bir ota-onaga shunaqangi farzandlar nasib qilsin. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Diyora qizim, salom alaykum. Chin qalbimdan, xalqimiz nomidan mana shunday jasoratli, matonatli, fidoyi qizim borligidan g'ururlanaman. Kamdan-kam bo'lakkan g'alaba bo'ldi. Dunyo qoyil qoldi. O'zbekistonni obro'yini juda ko'tardingiz, rahmat qizim. Rahmat. Bu g'alabangiz o'zbek ayoli, mana sevimli qizlarim nimaga qodir ekanliklarini yana bir marta dunyoga namoyish etganingiz uchun juda minnatdorman. Bugun albatta uy bilan gaplashganda mana nomdan ota-onaga katta rahmat qo'yasiz qizim. Rahmat katta. Hammasi bizga ishonganingiz uchun, sizlarga ishonganingizdan hammasi. Rahmat katta. Yangi O'zbekistonimizga oltin harflar bilan tarixda qoldingiz qizim. Men g'ururlandim. Mana shunday davom ettirish kerak. Bu hali katta-katta g'alabalarda, shohsopalarda boshlanishi bo'lish kerak hayotingizda. Tariximizdagi buyuk bobolarimizga, onalarimizga munosib bo'lib jahonda nomingizni qoldirishga biz qo'limizdan kelgancha yordam beramiz, lekin mehnat, jasorat o'zingizdan qizim. Sizga kattakon rahmat. Sizning ishonchingiz bugun turdim. Butun O'zbekiston xalqining kuchini his qildim. Mana shunday olimpiada chempioni bo'lish bu yangi O'zbekiston tarixida birinchi marta tarixiy voqea. Shuning uchun juda katta g'urur bilan, iftixor bilan mana shunday qizim borligidan men faxrlanaman. Sog'omon O'zbekistonda ko'rishguncha sog' bo'ling. Juda ham xursandman tabrigingizdan. Rahmat kattakon.